кем-нибудь пообщаться? Ну, точнее, кого-нибудь обматерить. Ты не понимаешь? O'zbekmi? Ты не догоняешь? O'tag'imga ruscha gapir. Am. So'kinmasdan ko't tiqsa beshta bo'lmaydimi? Ну, давай, so'kinmasdan. И Конечно. Urush ko'ramiz. Go. Можешь так общаться? Manmi? Без мата? Да, ты, siz. Man вообще so'kinmasdan gaplashaman. Я знаю. Поэтому скучно. So'kinmasdan gaplashish kerak odamga o'xshab. Mani idealimdagi qiz so'kinmasdan mana bu butun Vau, xayoliy qiz видишь? bo'lishi kerak. Вау. Ты ради меня заюш. Вай. Yiqilishman lekin. Ты сказала, нужно сделать. Nima gap, akalar, qandaysizlar? Baqirmasdan gapiring. O'rganib qolganman-da. Karmisiz? O'zingiz Yo, ovozingizni bozor o'zingiz bozorda eshitmaysiz? ishlayman-da, bozorda ishlayman-da. Klientlarga baqirib o'rganib qolganman. Vau. Bozorda? Bozorda nima sotasiz? Savdomi? Kartoshka, piyoz. Hozir sezon boshlanyapti-ku уже. 1 kilo kartoshka shunda nechi pul? 25 000 deganman, deyman. Ya, bizda qimmatroq, 30 ming. Chunki bizniki tillada. 30 ming, 15 mingdan bersangiz, 1 kilosini olaman. Gaz Berasizmi qachon? 15 mingdan? Gaz qachon? Qayerda ishlaysiz siz? Bozoringizda ayting, доставка bormi? Yo, доставка yo'q lekin. Yangi kartoshka kerak, anaqa. Eski emas. E, yangi tilladan deyapman-ku. 5 kilo olaman. Nechi pul, nechi pulga berasiz? 5 Olmasangizchi, kilosini. olmasangizchi. Arzonroq berasiz. E, E, Ko'pgina olsangiz, prям ko'pgina olsangiz, 10 mingdan qilib beraman kilosini. O, rahmat. Доставка si ham bormi? Yo'q-da. Mayli, siz uchun topamiz. Qayerdan topasiz доставка ngiz bo'lmasa? Moshinangiz bormi? Bor. Aka, Bor. Aka, bir yuz Alo. oling, bitta gapim bor edi. Kartoshka Manga ham pul kartoshka, manga ham Kartoshka kartoshka aka, kerak. Bir Bittala yuz oling. gapiringlar, bittala gapir. Bittala Sen gapiringlar. turinglar, o'tkazib turinglar, zaybo. Vau. Kartoshkachi брат, eshityapsizmi? A, Bava qizga kartoshka sotmay, mani qizim bo'ladi. Серьезно? Bunday. Nima qilibdi? O'zim sotaman, aka. Kartoshka kerak. Sotmay. Kartoshka sotasizmi? Yo, брат, Ha, olib kelavering kartoshkangizni, olaman. Olib keling, olib keling. Olib kelasizmi? Yana olib Qayerdansiz? keling deyapti-ku. Buxorodanmi? Buxoro? Andijon deb turibdi. Javohir, брат, man ham kartoshka olmoqchi edim, mana ham Durjan olib qo'ying. Eringizni Ha, Buxoro. Javohir. Ha. Nikisini? Мила. Nima deyapti turibdilar? Telefon olib qoldi menga. Aka, kartoshka sotmay, Доставка qizim bormi? bo'ladi. Hozir qaysilar gapiryapsizlar? O'tlej, o'tleji gapiryaptimi? Bo'lkanon Ha. gapirdi, aka. Nikizni ma'nosi nima o'tleji? Ruscha ekan, ruscha tushunmayman-da. Atlijida o'g'il bola gapiryapti, aka. Qaysi akkauntda qiz bola? Bo'lkanonda qiz bola. Xudo haqqi deyinchi? Nima deysiz, aka? Xudo haqqi deyinchi? Tushunmadim. Vichala. Xudo haqqi deyinchi, deyaptilar. Aka, xudoni o'yinga qo'shish nima keragi bor? Aldayapsiz hozir meni. Harom Лох ko'ryapsiz-da. haromxona bo'lib yotibdi, aka. Как будто anu jalab oldiga borganingizda, jalab bilan ko'rishganingizda assalomu alaykum deb kirasiz. Kim aytdi sizga PUBG'ni harom deb? Aka, mana haromi chiqib o'tibdi. Kim kimnikini o'sha odamni gapirayotgan odamni? Mana men o'zim, aka, o'zim, o'zim mana. O'zi. Отличи gapiryapti. Отлежи. O'zi ana Bo'lkanonda man gapirayotgan. gapiryapman. Ha, yo'q. E. Rostdan yigitsizmi mana? Да. Ё-моё, Javohir ko'p ekan. Javohir akani fanati ko't deb qo'yibdi. Kartoshka, kartoshka. Sotyapsizmi? Kilosini nechi puldan Ismingiz nima o'zi? beraman? Ismingiz nima, yaxshi qiz? Oy, chiroyli ekan demay, o'zingiz ham chiroyli bo'lasiz. Bilaman. Отлежи, siz gapirib, voy, gapirmaysizmi? Voy, tavba. Yigitim yo'q dedingiz-ku, yigitim yo'q dedingiz-ku hozir. Aka, пошёл нахуй bo'ling, yoqmayapsiz. Nima? Hozir qizga стойка turyapsizmi? He, qizimga стойка turyapman aka. Yigitim emas За любовь deyapti-ku, нахуй. Yigitim emas deyapti-ku. Aka, yigitim emas desa, сразу man ketaman shu подбор dan, ko't bo'ling. Yigitingizmi, yigitingiz emasmi? Yigitim, voy, tavba. Siz ubuchemani yoping, kartoshka sotayotgandingiz-da. Yo, kartoshka bahona. Qo'tog'im yopsa aka. Kartoshkalar ichida kartoshkani izlaganlarda. Aka, qo'tog'im yopsa gap. Qachon? Qachon? Kartoshka bahona. Qachon? Jalab. Похуй, a, jalab qo'toq ishdan. Yigitim emas dedi-ku. Qo'rqmaysiz. A, похуй, реально похуй menga. Qachon? Ish tugaganmi? Gapingizga действие qila olasizmi? Aka, gapimga действие qilaman, keling, ko'tdim o'zi. Bo'ldi. Pishirib turing. Boraman ertaga. Qatliz. Pishirib turing. Moskva turaman. Keling, Voy, jala yerda amadasiz-ku. Tikka yerda amada turib olib, keling deb qo'yadi. Что за хуйня чат? Ебан, сука, пошел нахуй, am. Долбоёб. Yerda amda turib olib, kel deb qo'yadi sizga. Qizga ustiga turishni qaranglar. Amdi. Basharatiga qo'ttag'im. Yigiting bo'lsa qo'toqman подбор da am. Kim oldi ekran? Ey, Medina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Medina, qandaysiz? Va alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zinglar qalaysizlar? Zo'r, rahmat. Yaxshi. Популярный sigaret o'zimi deyman, положик tashlab yoki просто gami? Yo'q, просто ga. Nechinchi yilsiz? Agar sir bo'lmasa. Sir. Kalbasa bo'lsa. Qandaysizlar, tushunsin? Nima deysiz? Aytavering deyman. O'ziga aytishim mumkin. O, chiqavering qolganlarida meniki mana Javohir 18 uz turistga degan bolaman. Chiqaring qolganlarida ikkovimiz gaplashaylik. Ana. Nechinchi yilsiz? O'zingizchi? 2003mi? Sizchi? 3 yosh farqimiz bor ekanda. Nechisiz? 3 yosh farqimiz bor. Xo'p, kim? Siz kattami yoki kichkinami? Kichkina. 2005misiz? 2003ga 3ga 3 qo'ysa nechi? Bilmayman. 2006. Bo'ldi, siz menikisiz. Nima deysiz? Bo'ldi, siz menikisiz. Durust tashlab qo'yaman. Qatlisiz? Amijon. Серьезно? Да. Qayerdan? Aytsam kelasizmi? Ha, men hamisha ana Andijonlikman. Yo'q, aka, siz qayerdansiz? Yo'q, ayta olmayman lekin. Секрет. Voy. Mayli, o'yla. Qaletdan Aytmasin сразу deb. Chiqaring desam hammani chiqavordingiz, qaletdan. Nima deysiz? Qaletdan сразу gapimga kirib hammasini chiqavordingiz. Endi hamma eshitishini xohlamadim-da, endi kelaman. Ye, nimaga именно menga aytdingiz? Bilmadim, ismingiz yoqdi. Iiii! Tanimaysizmi meni? Yo'q, Javohirligingizni bildim lekin. Yo, o'zi ismim Javohir emas, bittasini hurmat qilganim uchun o'shanikini Nima deysiz? qo'yib olganman. O'zi ismim Javohir emas deyman, bittasi akaxonim bordi, o'shani hurmat qilaman, o'shaning uchun o'shanikini qo'yib olganman. O'zingizni ismingiz nima unda? Diyor, Diyorbek. Diyor? Mayli, Diyor ham chiroyli-ku. Albatta. Hazil hazil. Hazillashyapman. Qaysi biri chiroyli, Javohir yoki Diyor? Javohir. Bile, Diyor chiroyli-ku. Bilmadim endi, hammaga har xil. Yigitingiz bormi? A? Nima deysiz? Yigitingiz bormi? Sir unisi. Nima? Yoshingiz aytdingizki, aytib turing endi dalishi. Yigitim bo'lsa siz bilan podborda o'tirarmidim? Bo'lishini xohlamaysizmi mendek? Yo'q, shart emas. Bola bilan gaplashmaysizmi? Shunaqaroq. Qizlar bilan gaplashasizmi, lezbiyamisiz? Nima deysiz? Qizlar bilan gaplashasizmi deyman? Nima, kimdir bilan gaplashish shartmi? Sikkel, lezbiysam tushunmay qoldi. Sikkel. Telefon olib qoldi menga uzr. Nima deysiz? Akkaunti zo'r, a? Da. Menikichi, meniki qalay? 1 dan 10 gacha baho bering. Nimaga? Nimaga e'tibor berdingiz akkauntimdan ko'proq? Akkauntingizdanmi? Kdmi? Ну да. Meni ham kdm нормальный. Sizniki почти 7 deylik, 160 ta gatkada 7 ga tushibsiz. Kallangga qo'ttag'im akkaunt egasi kdni ahvolini qara, pozor nahvi qiz bilan oldi. Ну, men oson emas lekin. Akkauntda o'zim o'ynayman-da, kam kiraman-da PUBG'ga. Bratishkalar o'ynaydi. Tushunarli. Tushunarli. Atay, meni akkauntim normal. 1 dan 10 gacha baho bering tez. Meni ham lednigim bor edi, qani. Hozir. Zo'r, anaqangiz bor ekan-ku, UAZ lednik. Da. Уровень 91. Da. Vau, degan reaksiya kutdingizmi? Vau! Albatta, bo'ling, bo'ling, reaksiya bering, reaksiya bering. Vau! To'xting, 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 boshqatdan, boshqatdan. Qani hozir bitta o'taman-da, keyin maqtab berasiz, to'g'rimi? Davay, to'xting. O'zi просто men sekret qilib qo'yganman-da, kiyimlarim bor meni ham. Vau, нифига себе! Faron fumi. Tez 4-sezon yuzini qo'yib oling, bu yemayapti. Ya, prank qiladim-da. O'zimcha. Hali dalbe prankerlar bor, shunaqa men ham o'zimcha qilib ko'rdim-da. Nima bo'larkin deb. Ularga o'xshagingiz keldimi? Da. Tushunarli. 4-sezon yuzini qo'ymashingiz вообще xunuk turibdi. Yuz nimani hal qiladi, chiroy. Muhimi donat. Men uchun donat emas, o'sha yuz. Shunaqa qizlar bormi nahotki? Da. Donatga uchmaysizmi? Agar donatga uchganimda hozir men sizni chiqazib yuborgan bo'lardim. Может, bilib qolgandirsiz men donatorligimni. Hatto bilsam bo'lardi. Populyarnisimdanmi? 6 million bo'lib yotibdi populyarimiz. Voy, bilmadim. Lekin populyarsizga hali qilmayman. Pachkanamam, ey. Javohir. Rahmat. Yana telefon bo'lib qoldi. Da, ishchilar telefon olyapti. Siz katta ishda ishlaysiz-ku, mikrofonni o'chirib yoqib, telefonni gaplashib, bu qilib. Na, hozir endi mikrofonni yoqib tur, endi aytdi 5000 dan aqdan baqa qil, 10000 dan aqda berib qo'y desam, endi kibr kibr deb o'ylaysiz-da. Ko'chadamisiz deyman-da, shovqin kelyapti. Ya ishxonadaman. Deraza ochiq. Tushunarli. Siz ishlaysizmi, o'qiysizmi? Nima deysiz? Siz o'qiysizmi, ishlaysizmi? O'qiyman, birinchi kurs. Nima soha? Hozir aytishim shartmi buni? Просто qiziq. Лишний narsa emas shekilli, u oddiy hol, oddiy narsa. 300 ta odamga. Пиздец нахуй. Qanaqa 300 ta odam? Jala, нахуй gapirib o'tiribman, shuncha gap, taniyman deb qo'ysangiz nima bo'lardi? Nima deysiz? Nima deysiz? Пиздец. Siz nima dedingiz? Nima? Siz nima dedingiz 300 ta odamga? Qanaqa 300 ta odam? Sizga yetmadimi? Aldamang, bilib bo'ldim. Yo'q, rosta. Qanaqa 300 ta? 1300 ta. A. Uzr. Bila turib streamni ko'rib tashladingizmi? To'g'risini ayting. Да, shunaqa. Бля, пиздец нахуй, bor, нахуй gapirib o'tiribman. Shuncha gapni. Siz qarang, siz kim aldamoqchi edingiz, kim sizni aldadi? Voy jala! Voy aura minus нахуй. Voy бля. O'zi bildim, kirishim yo'q. Bo'ldi, Hammasini kik ko'rdi, bitta meni qo'ydirdi. O'zim hayron bo'ldim. Nimaga bunaqa qilyapti? Men aytmaslik kerak-ku deyapman. O'zi sizni kutayotgandim. Anu qaysi bir nedago'rlarni подбор dan chiqishingizni. Voy бля. Voy бля. Voy sikka minus aura bor. Manga plyus aura. Rostdan yetdi yo'qmi lekin? Yo'q. Bo'ldi, streamdan keyin gaplashamiz bo'lmasam. Bo'pti, mayli, xo'p. Давай, xo'p. Charchab Xo'p. Voy jala. Sikka. Voy jala, chat. Chat. Nima deyish mumkin, chat? Aytinglar menga, chat. Voy sikka, yomon qildi-ku.